Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana biz hozir aeroportdamiz. Hindistonga uchishga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Xudo xohlasa Hindistondan sizlarga zo'r narsalar aytib turaman. Qanaqa savollaringiz bo'lsa yozinglar. Hindistonning sizlar aytgan joylarga albatta kirib ko'rib, sizlarning nomlaringizni ham ziyorat qilib, barcha yangiliklarni aytib bo'lishib turaman sizlarga. Maylimi? Yaxshi ko'raman sizlarni. Hurmatli do'stlar, mana Dehliga aeroportga qo'ndik mana. Aeroportni qaranglar. Bu nimani bildiradi endi bilmaymanda endi. Mayli, bilsam aytaman, xo'p. Davom etamiz. Jonlari yomon bo'lsin. Aeroportdan chiqdik. Eng qizig'i aytaymi? Вообще 40 градус e, kechqurun mana soat bu yerda 11 yarim bo'ldi. Gradus 40, temperatura 40. Mana buni qaranglar. Hurmatli do'stlar, mana hozir biz Toj Mahalga keldik Hindistonga. Binoni Shohjahon o'zini muhabbat ramzi sifatida mana ayolining nomiga qurdirgan. Va buning eng qiziq joyi 20 yil davomida 22 ming inson qurgan. 20 yil davomida 22 ming inson mehnat qilgan. O'sha vaqtlardan beri haligacha insonlar bu binoni dunyoning o'sha 7 mo'jizasidan biri deb hisoblashadi. Va eng qizig'i kelib biznes nuqtai nazaridan qaraymiz. Butun dunyodan odamlar kelyapti. Mana minglab odamlar har kuni shu yerda imini o'sha vaqtda Shohjahon qoldirib ketgan mana shu bino uchun minglab millionlab dollarlar kirib kelyapti. Biznes ko'zi bilan qaraydigan bo'lsak, hurmatli biznesmenlar, hurmatli do'stlar, shunaqa ishlar qilaylikki, bizdan keyin ham shunaqangi binolar, shunaqangi bir zo'r, bir havas qilsa bo'ladigan joylar qolsin. Nima dedilaring? Jonlaring omon bo'lsin, yaxshi ko'raman sizlarni.